Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli vatandoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan ko'chmas mulkimiz 9 yo'lida, 9 oxiri desak ham bo'ladi, aziz yurtdoshlar. 4 bilan 9 marshruti o'tib turibdi domimizni yonidan. Yo'l ham yaqin yerda joylashgan, ham yangi domda, narxi ham zo'r narxda, azizlar. Ajoyib narxda liftli domda 8-qavatda 2 xonada 60 kvadrat metr bo'lgan kvartira bilan tanishib o'tamiz, azizlar. Ko'rib turganingizdek, aldilarida yana bola o'yindan o'yingohlari, беседка lar ham bor. Dam olib o'tirish uchun. Aldilar yo'laklar полный стяжка bo'lgan, fasad ham domimizni ajoyib etib qo'yibdilar. Ham lift ham ishlab turibdi, muammosiz. Gaz, свет, suvdan muammo yo'q. Домофон li domlarimiz ham, azizlar. Transportlar ham muammo yo'q. Bog'cha, maktablar ham yaqin. Shahrimizni ajoyib место sida joylashgan. Narxini to'xtalsak, narxini videomizni oxirida aytib o'tamiz, azizlar. Kelib ustida mulk egasi bilan savdolashib olishingiz mumkin, azizlar. Mulk egasini yoniga kelamiz, o'zlari bilan savdolashib olasizlar. Qani ketdik esa, kvartiramiz bilan tanishib o'tamiz. 8-qavatga keldik, azizlar. Liftimiz ham ishlab turibdi. Chiqqanda, azizlar, shu chap tarafimizda shu xonamiz 2 xonali 60 kvadrat metrda joylashgan yangi dom. Hech qanday muammosi yo'q. Azizlar, звонок lar ham qo'yilgan, eshiklar ham ajoyib eshik. Bismillohi rohmanir rohim deb giramiz. Общий kvadrati 60 kvadrat metr, devorlar ham обой qilingan, домофон lar ham ega, bu yerda электрика, avtomatlar ham o'rnatilgan, azizlar. Ajoyib qilib remont qilib qo'yibdilar. To'g'ri kirib yashaydigan, hech qanday muammosi yo'q. Chap tarafimiz hojatxona birinchisi, oyoq kiyimlar kafel, devorlar yarim belgacha kafel bo'lgan. Bu yerda yana aristollar o'rnatilgan, unitaz, раковина lar ham yangi, toza, azizlar. Eshiklar ham MDF eshik, ajoyib xonadon, azizlar. Bu yerda esa yuvinish xonasi отдельный, hojatxonasi отдельный qilingan. Bu yerlar ham oyoq kiyimlari kafel bo'lgan, devorlar ham odam bo'yi qilib kafel bo'lgan. Bu yerlarda vanna o'rnatilgan, смеситель ham yaxshisidan qo'yganlar. Radiatorlar ham bor. Отопление sistemasi ham ishlab turibdi o'sha. Bu yerda yana, hurmatli bo'lsa, garderob ham bor. Xohlasangiz garderob, xohlasangiz кладовка qilib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Yana ko'rib turganingizdek, suv счётчик lari bu yerga qo'yilgan. Шпаклёвка dan chiqib turibdi bu yerimiz. Bu yerga bir galogen qo'yib olsangizlar, ajoyib bo'lib yonib turaveradi, azizlar. Eshiklarimiz MDF eshik, наличник lar ham qo'yilgan. Ikki xonali. Azizlar, narxi ham zo'r narx. Narxini videomizni oxirida aytib o'tamiz, azizlar. Bu yerimiz oshxonamiz, узина si 4 metr razmerida, enini 3,10 razmerida tushgan. Balkon qismi ham bor. Zamonaviy двухконтурный настенный отопление lar qo'yilgan, reduktorlari, stabilizatorlari ham bor. Gaz счётчик lar ham qo'yilgan. Hamma удобство lar bor, azizlar. Bu yerda bir кухонный qo'ydirsangizlar, ajoyib oshxona bo'lib turaveradi. Fortiklar qilingan. Rozetkalarni ham ajoyibından qo'yganlar, sifatlisidan. Bu yerda kanalizatsiya montajlari bo'lgan, issiq, sovuq suv точка lar ham gap turibdi. Bu yerda kir mashina точка lar ham bor ekan. Bu yerda ham rozetkalar bor, radiatorlari qo'yilgan, oyoq taglar laminat pol, ajoyib etib yaxshisidan yayganlar laminatlar. Общий ikki xonali, bu yerda спальни si, bu yoqda zal joyi. Yerimiz 3,10 3,90 razmerda tushgan, salkam 4 razmerda, devorlar обой, yangi моющий обой lardan, lyustralar osilgan, laminatlar yayilgan, radiatorni ham yaxshisidan qo'yganlar, aynalar plastik ramlardan, подоконник lar ham o'rnatilgan. Rozetka включатель lar ham yaxshisidan qo'yganlar. Eshiklar MDF eshik. Bu tarafimiz zal joyimiz bo'ladi. 3,40 5,20 razmerda laminatlar yayilgan, plyonkalar o'rnatilgan, devorlar моющий обой lardan qilganlar, azizlar. Ajoyib обой lardan. Lyustralar ham osilgan, ikki yon taraflama ayna tushgan. Bu tarafimizda ham bor, bu yon tarafimizda ham aynalari bor, plastik ramlardan qo'ygan. Radiatorlar ham shu aynani tagiga o'rnatilgan. Yedayning rozetka joylari bor, antenna joylarini o'rnatib bersangizlar ham bo'ladi, azizlar, televizor uchun sharoitlar ham yaratilgan. Ajoyib dom ekan, 60 kvadrat metrda joylashgan, 9 qavatli binoni 8-qavatida liftli domda. Ikki xonali. Ajoyib narxda, hurmatli tomoshabin, narxi ekranda yozib qoldiramiz. Ham hozir aytib ham o'tamiz. 360 million so'm aytilib turibdi. Ustida kelishadigan yeri bor. Dokument ham tayyor, muammosiz to'g'ri olib o'tadi, azizlar. Hamma istasam zo'r, yo'l ham yaqin. Yangi domda, hurmatli tomoshabin, 360 million so'm aytilib turibdi, kelishadigan yeri ham bor. Kelib ustida mulk egasini o'zlari bilan savdolashib olishingiz mumkin. Hamma sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.